Hurmatli aziz suhbatdoshim, keling. Baxtni nasiyaga olib bo'lmas ekan, uni qanaqa qilib topish haqida gaplashamiz. Tushkunlik degani bu ko'ngizga hech narsa sig'masligi. Tushkunlik degani ichingiz g'ashligi. Tushkunlik degani ko'p yig'lash, qorong'uxonaga kirib olish. Tushkunlik degani sizni hech kim tushunmasligi. Tushkunlik degani siz hech kimni tushuna olmaysiz. Armonlaringizni o'ylab, yomon xotiralarni ketma-ket o'ylaverasiz. Tushkunlik degani vahimali xayollardan titrab ketasiz. Tushkunlik degani xavotirda yashaysiz, hozir bir narsa bo'lib qolsa degandek. Tushkunlik degani kayfiyatingiz birozgina yaxshilashgan paytda yana kun bo'yi xafa bo'lib yuraverasiz. Tushkunlik degani yomon narsani eslab olib, shu narsani unuta olmay yashaysiz. Tushkunlik degani o'zingizni yomon ko'rib ketganingizda shunday qiynalasizki, nima qilishdi? O'zingizni qaytga urishdi bilmaysiz go'yo. Tushkunlik degani yulsizsiz. Tushkunlik degani azoblardan, xo'rlashlardan charchab ketgan ahvolingiz. Tanidingizmi bu kishi kimligini? Agar siz bo'lsangiz, keling shu haqda bir gaplashib olsak. Va amerikalik olim Martin Seligman yodda olib qolingan ojizlik deb nomlangan eksperiment haqida gaplashamiz. U tushkunlikni qanday paydo bo'lishini tushuntirib berdi. Yodda qolgan ojizlik ilojsizlik holatida ruhiyat jarohatlanishi oqibatida hayotga bo'lgan qiziqishni so'nishidir. Mana qarang. Martin Seligman eksperiment o'tkazadi. Bir mana shu bir katakka bitta kuchukni qo'yib qo'yadi-da, keyin kuchukka to'q beradi. Kuchuk bu katakdan qochib chiqib ketadi. Martin Seligman mana shu kuchukni ikkinchi katakka soladi. Yana tok beradi. Va eshikni endi quplab qo'yadi. Shunda mana bu kuchuk bir marta chiqishga harakat qiladi, ikki marta chiqishga harakat qiladi, uch marta chiqishga harakat qiladi. Tokni azobidan ingrayveradi. Mana ingrashni boshladi. Shunda kuchuk oxiri mana shu tokni og'rig'iga, azobga, hayot shunaqaligiga chiqib ketishni iloji yo'qligiga ko'nadi. Va mana shu kuchukni endi tokki yo'q joyga o'tkazdik mana. Tok berilmadi. Go'yoki bir jannat. Tok yo'q, hamma narsa tinch, cho'qin yo'q. Eshik katta ochiq, xohlasa chiqsin, xohlasa yursin, xohlasa kuchuk bir dam olsin. Yo'q, kuchuk ingrashda davom etadi. Kuchuk ingrashda davom etadi. Ya'niki, kuchuk mana shu yo'lsizlik, chorasizlik holatini unuta olmayapti. Yangitdan hayol, yangitdan fikr, yangitdan sezgi paydo qilolmayapti. U haliyam mana shu tok bor degan yodda olib qolgan ingrash bilan yashayapti. Martin Seligman mana shu yodda olib qolingan baxtsizlik sindromi deb atadi va tushkunlikka tushgan odamlar qachonki ilojsizlik bo'lib qolsa, hayotida og'ir vaziyat bo'lib qolsa, hayotida uni ingratgan, joniga og'riq bergan, qalbiga zarba bergan holatni unutmagan odamlar mana shu yaxshi holatda ham ingrayverishadi. Buni otini o'sha tushkunligi, o'sha mana shu tushkun vaziyatni unuta olmasligi, yodda olib qolingan baxtsizlik sindromi deb atadilar. Endi zeminsoppa mana shu bo'lgan voqeani
qanaq qilib unutsa bo'ladi? Tushkunlikdan qanaq qilib chiqishni iloji bor? Va kimlar chiqa oladi degan savolga javob beramiz. Shu holatdan o'zini kuchi bilan 20% odamlar chiqargan. Ular liderlar, ular kuchli insonlar, ular hayotni boshqatdan boshlashni yo'lga qo'ya oladigan insonlar. Ular hayotdagi og'riqni, zarbani uloqtirishni biladigan insonlar. Va uloqtirish, hayotda bo'lib o'tgan og'riq, yo'lsizlik, kasallik, zarbalar, zo'ramonliklar, xo'rliklar, ochliklar, yalinishlar, kutishlarni unutib yangidan hayot boshlashar ekan. Qanaqa qilib unutsa bo'ladi, semisoppa? Bitta so'z bilan voz kechib bu xotiralardan. Voz kechishning bitta yo'li bor. Shu insonlarga yaxshilik tilab, kechirib. Qanaqa qilib kechirsa bo'ladi? Sizga azob bergan, xo'rlagan, tahqirlagan, sizni titragan, och qolgan kuningizga sababchi bo'lgan insonni qanday kechirsa bo'ladi? Bu haqda keyingi saboqlarda. Lekin hozir bitta narsani bilib olishingiz kerak. Mana shu yodda olib qolgan baxtsizlik sindromini yo'q deb atash. U xotiralardan voz kechishdan boshqa yo'l yo'q. Yodda olib qolingan baxtsizlik bu ojizlik. U inson yaxshilikni kutishi, ingrab, nolib, shu mash kuchukdek. Yaxshi joyda yotsa ham ingrab qo'yadi. Nolib qo'yadi. Odamlarni o'ziga qaratib, meni ahvolim yomon deb shikoyat qilib qo'yadi. Yaxshilikni topa olmaydi. Ko'zi kechagi yomonlikka qarab, yodda olib qolingan baxtsizlik sindromini peshanasiga mixlab olib yashayotgan insonlar. Nima qilish kerak? Onore Balzak aytgandilar. Azob uqubatga kuchdek lazzat yo'q bu dunyoda. Baxtli odam kechib mana shunday yomonlik ga sababchi bo'lib qolgan hayotidagi odamlarni yomonligidan, yomonlik xotiralaridan voz kechib, yaxshilik baxt hissini totsalar, o'sha g'amni o'ylayveradigan odamlar g'amni o'ylash bilan lazzatlanishar ekan. Buni tushunish juda ham og'ir, ammo ularning miyasida tomirlar shunchalik qisilgan, shunchalik o'sha yomon narsaga diqqati qaratilganki, undan boshqa narsani miya ham, xotira ham, fikrlash ham, tahlil qilish ham ko'ra olmaydi go'yo. Unda haqiqiy baxt nima? Baxt nima degan savolga javob topilsa, tushkunlikdan chiqish oson bo'lar balki. Psixologlarning fikricha, eng kam tushkunlik davri 1942-yilga to'g'ri kelgan ekan. O'sha paytda yo'qchilik, ochlik, sovuq uylar, oilasining birovlar qo'lida qolishi odamlarni tushkunlikka tushirmagan. Ular xirgoy qilib, o'q ovozlaridan qutilgan paytiyoq raqsga tushishni boshlashgan. Sovuq uylarda isinish uchun muzika qo'yib, yana raqs tushishgan. Psixologlar haqiqiy issiq uy avvalo miya ichida ekanligini, haqiqiy azali uy, haqiqiy baxtsiz, g'amga to'lgan uy ham miyani ichidaligini aytishadi. Keling, miyangizni g'am kuyida baxtsizlik yodlab olingan baxtsizlik she'rida baxtsizlik deb atalgan
kayfiyatsizlikdan qutqaraylik. Buni kim qiladi? Albatta, yaratganni kuchi bilan siz, hurmatli meni tinglayotgan, meni ko'rayotgan aziz suhbatdoshim, siz. Men faqatgina uni qanday bajarish kerakligini o'rgataman xolos. Rivojlangan mamlakatlarda tushkunlik rivojlanmagan mamlakatlarga qaraganda ko'proq ekan. Nimaga? Yaxshi sharoit, pul, imkoniyat insonni baxtli qilavermas ekan. Unda sir nima? Tananing rohatlanishi ruhiyat baxtni his qildi degani emas. Tili, irqi, dinidan qat'i nazar tushkunlikka tushmaydigan odamlarga xos bir umumiylik bor. Ya'ni ma'naviy yetuk insonlar tushkunlikka tushmas ekan. Ma'naviy yetuklik insonning iymoni bilan belgilanadi. Inson o'zidagi eng yaxshi sifatlarni yuzaga chiqarish orqali o'zidan qoniqish hosil qiladi. Uni ko'zi yomonlikka kechagi bo'lib o'tgan yomon og'ir kunlar o'tdi boshimdan deyishga emas, bugun hayotimda qanday yaxshi voqealar bor deyishga qaratiladi. Ertaga emas, ertaga qachon yaxshi bo'ladi deb kutib yashash emas. Bugun, hozir hayotimda qanday yaxshi voqealar bor degan savolga diqqatini qaratadi va ularni topib, ulardan bahra olib yashay oladi. Mana shu holatga kelish uchun siz tushkunlikdan chiqishingiz kerak.